Assalomu alaykum. Oilaviy tele kanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu. Yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Huquqshunos Advokat Baxtiyor Aminov. Psikolog Muattar Sagdiyeva. Tibbiyot fanlari nomzodi dotsent Lola Abduqodirova. Respublika Nuroniy jamg'armasi qoshidagi faxriy ayollar bilan ishlash guruhi rahbari o'rinbosari Olima Mukarrama Muhiddinova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. 2017-yil 9-aprel kuni kelin olganman o'g'limga. Kelinni tushirib keldim. 5 kun, 6 kun ichida keyin boshlandi vasvasasi. Men o'zim olib kelgan bir rumi anov material onani rozi qilish deganda ko'p bir material olganman, zarli, sirli. Shunday chiroyli ediki, men onasini mayli rozi qilish uchun deb katta qimmatbaho pulni olgandim shu payt. Olib kelib qo'liga berdim. Olib ketayotganda Xudonikiga. Shuni ham menga buni ko'k ekan deb irim qilishdi-da menga uyimga kelib. Kelin tomon irim sirim qildi demoqchimisiz? Ha. Har bitta qadamni, har bitta olib borilgan narsadan, har bitta holatdan noto'g'ri fikr chiqardi demoqchimisiz? Ha, ana shunday qilishdi. Nima deb o'ylaysiz? Mana o'zingiz yoshingiz ancha katta ekan, o'zingizni yotishingiz nuqtai nazaridan, tajribangiz nuqtai nazaridan nima sabab bula chiqib ketdi shunday? Men o'zim ham oxirgi paytda uni tushunishim qiyin bo'lyapti. Masalan, meni lekin singlim Surxondaryodan keldi. Singlim borib quda onasi bilan gaplashganda, "Meni qizim bu yerda yashamaydi. Uyni sotib, pulni ber, shahar ketadi" degan. Bitta gapini shuni eshitdim. Bu lekin oldindan ham shunday turganda akasi 5-6 kunlik shunday vasvasa chiqqan paytida o'zi men singlim ko'chirib olib ketaman degan masalani aytdi. Lekin bu birinchi kuyov emas bu yerda kelib yashashi. Unda kuyovlarni ko'chirib, kuyovlar bu yoqqa bu yoqqa olishi ularniki. Nima sababdan bugun singlingizni oilasida bunday holat? Mana kuyovingizni otalari bizga murojaat qilib keldilar. Maqsadlari ezgu ekanligini, niyatlari yaxshi ekanligini, farzandlari, nabiralari bilan tinch xotirjam o'z uylarida yashash xohishi borligini, lekin bunga sizni singlingiz va ularga qo'shilib ularni o'g'illari ham xohlamayapti ekan. Hozir hattoki uydan chiqib ketganlar, hattoki bog'lanish telefon raqamlari ham yo'q. Nimaga bunday holat? Sizni xabaringiz bormi? Meni xabarim, bitta narsadan xabarim bor. Bundan bir necha oy oldin singlim yig'lab menga telefon qilgan, o'sha qaynatasi ichib kelib bir marta emas bir necha marta so'kar ekan. Xo'p, mana siz necha yoshdasiz uzr? Men 36 yoshdaman. Xo'p, uka, mana siz ham anchagina hayotni ko'rgan insonsiz. Shu holat sifatida singlingizni taqdiriga befarq emasdirsiz, shundaymi? Befarq emasman. Xo'p, shunday bo'lgandan keyin mana shu singlingizni turmush o'rtog'i, sizga kuyov bo'lmish inson otasini rozi qila olmasa, otasi qanaqa inson bo'lishigidan qat'iy nazar, otasini rozi qila olmasa, uni holati bechora ekanligini hech o'zi bilan gaplashib ko'rdingizmi? Mayli, ota so'karkan, kechirasiz. Mayli, alohida yashash kerakdir, mayli. Buni ham ota qabul qilishi mumkin. Qachon farzand yo'qolib qolmasa, otadan xabar olib tursa, otajon yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Mayli, biz alohida yashasak ham qalbim siz bilan birga, nima kamchiligingiz bor degan holatda farzand inson albatta bajarish kerak-ku. Hech shu narsani gapirib ko'rdingizmi? To'g'ri, to'g'ri. U narsani aytganman. U narsani otasini o'ziga ham aytdim, o'g'liga ham aytganman. Shunaqa deganimda o'g'lim menga bitta gap aytgan. Xo'p. Otamni maqsadi bizni ajrashtirish. Men o'zim yetim bo'lib katta bo'lganman. Yetimlik qanaqaligini bilaman. Men ajrashmayman. O'rtada farzandim bor. Shuning uchun alohida ketdim, alohida yashayman.
unday demagan. Uni bilmagan emas, bir qishloq biladi, u shu gapirgan gaping. Yo'q, yo'q, yo'q. Men unday demagan. Men unday gapim yo'q men. Ajratib olib ketaman, ajrasam ajratib olib ketaman demaganman. Uka, to'xtang. İltimos sizlardan hozir mana shunday bir muammoni hal qilish arafasida turgan odamlar ikkalaylar bir-biringizga u vaqtda etting, etmading, men etdim, men etmadim qilib janjallik qilmanglar. Men hozir mana Muhammadxon juda to'g'ri qilib dinimizni nuqtai nazarini tushuntirib berdilar. Undan tashqari mana o'zingiz o'qimishlimisiz uka? Ne, oliy ma'lumotman. Oliy ma'lumotli, juda ham yaxshi. Konstitutsiyamizda faqat bizning mamlakatni konstitutsiyasida shunday bir moddasi bor. Ota-ona bolasini voyaga yetkizguncha unga holidan xabar olish kerak, katta qilish kerak, tarbiya qilish kerak va hokazo. Undan keyingi moddada aytilganki, bola voyaga yetgandan keyin qarib qolgan ota-onasiga qarashga majbur deyilgan. Xo'p, hozir shu narsa bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu yerda huquqshunos o'tiribdi. Masalan, men ham shuncha ko'p ko'rgan inson sifatida aytmoqchimanki, kelinglar bo'lmasa bizni qidiruvga e'lon qilaylikda. Mana shu konstitutsiyaning moddasiga asosan yolg'iz qolgan otaga qarashga majbur konstitutsiya moddasi bor, to'g'rimi? Ana shunga asosan buni topaylikda. Otaga qarashing majbur ekan deylik. Agar yaxshilik minam, na telefon nosi, bu yerda ikkita ko'p katta. Bittalari oliy ma'lumotli inson, bittalari mana ko'pni ko'rgan, ishlab kelib o'g'lini o'ylantirgan inson. Xuddi kechirasizlar, biz ayollarni shunaqa mayda gap deymiz. Men shunaqa deding, yo demovdim. Sen aytding, yo men aytmovdim. Bu gapdan chetga o'taylik. Biz hozir masalani qana qilsak, masalani yechimini topamiz. Yechim bitta, bittagina yechim. O'g'il otaga qarashga ham diniy tomondan, ham insoniy tomondan, ham nima bo'lgan chog'ida ham onasi shu yigitni shu darajaga yetkizibdi. Qalbi shuni majbur qilishi kerak, otangdan xabar olgin deb. Men hozir hech ko'z oldimga keltira olmayapmanki, qanaq qilib yolg'iz otasini tashab, mana juda to'g'ri aytdingiz. Kechasi otaga yomon bo'lib qolsa-chi? Otani holidan xabar ola olmay qolsa-chi? Uzoqda bo'lsa, xo'p, uzoqdadirdi. Qayerdaligini bilmasa, nima ota shunchalik ayb qildimiki, uni mana shunaqa majbur qilib jazolash kerak. Bu jazo-ku. Yana Mukarram opa, bolasi yaxshi ekan-da. Uni tug'dirgan otasi yomon ekan-da, qarang. Juda ajoyib bular. Bizning yoshligimizda Tamaraxon shunaqa ashulasi bor edi. Yorimi o'zi yaxshi, onasi yomon. Endi onasi emas, otasi yomon bo'lyapti. Yo, ota o'g'limni ko'rgim kelyapti deb tursa, o'g'lim men bilan birga yashasin deb tursa, ajratmoqchi emasman desa, nima sababdan bunday holat? Kelin tomon ota, aka hamma biladi-da, kuyov qayerdaligini, telefon raqamini biladi-da. Ota bilmasa. Boqib o'stirgan, onasiz katta qilgan, oq yub, oq tarab uylantirgan ota bugungi kunda jazolashyapti. O'g'lini bilmasa boshqa jazo topamadinglarmi? A, yigit. Qanaqa jazo? Kim kimga jazo berdi? Jazo-ku. Qani siz farzandingizni bir kun ko'rmang-chi. Farzand 60 yoshida ham farzand, 1 yoshida ham farzand. Bu odam farzandimni ko'rib tursam bo'ldi deyaptilar. Bunaqa bo'lmaydi-da endi. Siz mana o'qimishli ekansiz, oliy ma'lumotli ekansiz, qonunni yaxshi bilar ekansiz. Qani etingchi, shu otani o'g'ildan ajratish bu qanaqa ish bo'ldi endi? Men ajratdimmi shuni? Yo, hamma narsada qarang-da. Nega men aybdor qilib qo'yasiz hozir? Men ajratdim va men hech kimman bu yerda. Nega qarang? Aybdor odam telefonini murojaat qilsin ichki ishlarga, murojaat qilsin sudga, konstitutsiyada berilgan. Mana huquqshunosga murojaat qilsin. Aybdor odam telefonini bermayapsiz-ku. Men aytayapman sizga, yo'q, menda unaqa nomer yo'q. Ana. Men sizga menda nomer yo'q. Xohlaylar o'ylasin, kimdir bor nomer qo'lida desin, xohlagan o'ylamasin. Bu o'zini fikri, o'zini javobi. U men bilmayman. Siz bilan gaplashib turmaysizmi? Xoladan xabar olib turmaysizmi? Xabar turaman, ko'rib turaman, borib turaman. Kecha ham bordim, kecha ko'rdim. Otangiz bilan gaplashganda men birinchi savol berdim.
Siz demek ularni qayerda turishini bilasiz, gaplashib turasiz, ular kelib turadi, desam ha degan javobni berdilar. Demek otangizda telefon ham bor, gaplashib turadilar, xabar olib turadilar, ular kelib turishadi. Nohotki mana shuncha odamni hozir ishontirmoqchisizlarki, telefoni yo'q deb. Telefoni yo'q bo'lsa, men olmagan. Men sizga fikrimni boshlaganimda ham aytdim. Na sizni taniymiz. Na bu insonni tarixini bilamiz, oilasini bilamiz. Hozir bugun ko'rib turibmiz. Niyatimiz yaxshi, maqsadimiz ezgu dedik. Kimmidir ayblash, kimmidir oqlash, kimmidir yaxshilash, kimmidir yomonlash emas niyatimiz. Hozir aytayapsiz-ku, nimaga menga aybni qo'yib qo'yapsizlar? Yo'q, biz sizni tanimaymiz. Sizga hech qanday aytadigan ayblovimiz yo gapiradigan yomon gapimiz yo'q, aka. Bizni maqsadimiz farzand mehriga tashna turgan ota bilan farzandni bir-biriga bo'lgan munosabatini yana tiklash. Nimaga shuncha yaxshi bo'lib kelgan munosabat kelin kelgandan keyin yomon bo'lib qoldi. O'zlari ham fikrlarini boshlaganda endi tushunyapman-da. Marhamat, mavzuni mohiyatini bilaylik. Nima maqsadda keldingiz, nimani gapirasiz desek, o'sha kelin tushgandan boshladilar-da bular ham fikrini. Undan oldin o'g'lim bilan yaxshi yomon bo'lganman demadilar. O'g'illarni yomonlamadilar, kelinni ham yomonlamayaptilar. Lekin bitta maqsadni aytayaptilar, bo'ldi. Farzandlarim yonimga qaytsin deyaptilar. Ko'zimni oldida. Ko'zimni oldida mayli alohida yashasin deyaptilar. Ikkita holatda bor ekan-ku uy joy, bitta hovli bo'lsa ham alohida yashashga ikkita sharoit bor ekan-ku. Ana o'shani xohlayaptilar. Ichadigan ota faqat shularmi? So'kadigan ota faqat shularmi? Boynazar aka, aybingizni tan olasizmi? Siz ham endi yashirmang-da, iltimos. Aybim men ichmasam, chekmasam, ko'p noto'g'ri yurmasam, o'g'lim ham ichmaydi. Men ham ichmayman. Yo'q, ora-chora bo'lsa ham ichgansiz. Meni qilgan xatom bordir. Men o'sha kuni otasiga aytganman, Akbar otasiga. Davlakaga. Davlaka, mendan o'tgan bo'lsa dedim. Menga ko'p gapdi. Boynazar aka. Uzr deb chiqib ketganman. Uzr aka. Meni kechiring, mayli, mendan o'tgan bo'lsa uzr deb. Shu kunni o'zida aytganman. Xo'p, ora-sora ichgansiz, to'g'rimi? Ha. Endi bilib-bilmasdan. Mayli, bir minut, bir minut. O'sha yerda bir savol bering. Ora-torada emas, ichib kelib necha marta onangiz deb cho'kkansiz? Birinchi savol, ikkinchi savol. Kiyim kechagini olaman deb kelganda nimaga yana yaqin deb onangizni cho'kib ko'chaga haydab yuborgan? Uraman deb talashib ketganda mahallaga telefon qiling, mahalla raisiga aytib beradi. Mahalla raisi o'rtaga tushib, o'sha kuni aytdim. Uraman deb talashib ketgan. Akbar, shoshma. Men o'sha kuni aytdim. Kelin dedim. Men seni dedim, shu kunda oluvdimmi dedim. Nima uchun mahallani olib kelasan? Nima uchun uchastka oyda olib kelasan? Nima uchun meni bolamdan ayirasan? Nima uchun? Nima uchun bunday qilasan? Kelin deb baqirdim, to'g'ri, jonim chiqdi. Men sen narsingga tinchlik bor. Men ishda yurpan, ishda yurpan, chaqirib olyapti. Ishga boraman, bilsa chaqirib ol. Ishga boraman, uchastka oyga chaqirib ol. Ishga boraman, mahalla chaqirib ol. Meni vabshe tinchligimni buzibdilarlaring. Odam erkak ekan-u. Yaxshilik tomonini o'yla, Akbar. Men senga hali oldindan nima aytib kelyapman? Kechagina aytdim, uka. Ey, meni bolamdan ayırma. Bolani otadan ayırma. Men ayırganim yok. Men ayırganim yok. Meni aralashtirmang. Akbar, menga qara. Men senga mana shu odamlar oldida bitta gapni aytaman. Ularni ichida oliy ma'lumotli o'qimishlar o'zingmi? O'zing bir tomonni yo'lini to'g'ri tutgin uka. Men seni yaxshi deb yo uni yomon deyotganim yo'q. Ularni ikoyim mana bunday sutni, milisani, qatig'ini, mahallani, narsani, arzani, narsalar bittasi ham bilmaydi. Tushunib ol. Yaptım az mı? Hop, karen. Siz yaxshisiz. Men yomon. Men adam yomon. Siz gapirmagan ekansiz, sutmagan ekansiz. Nima uchun ma'muriy sudga borib, o'sha joyda 5 sutka sizga qamoq jazosi berildi? Mana savolga javob bering. To'g'ri. Men shu kuni markaz sudga borganimda men so'radim. Aka, Nodir qana, o'g'lim qana? Dedim. Otang aytdiki, men nima bilaman, belni qo'lga qo'yib olgan. Men bilmayman. Kerak bo'lsa bolang tavib ol dedi. Aka, unday demang. Singling ham o'tiribdi. Ayla, singling bo'lsa oltidan so'ragin. Oltida odamlar ham turibdi. Unday demang. Bu sut bo'lpa, ajrim bo'layapti, narsa bo'layapti. Meni o'g'lim ham bo'lish kerak-ku desam, kerak bo'lsa bolang bo'lsa tavib ol dedi. Meni faqatgina prosta menini ham bizib urushib ketdi shu yerda. To'g'ri, baqirishdik. Keyin ular yozib berdim. Men hech narsa degan yo'q. Men shuni ham aybga olyapman men shuni. Shu narsani ham aybga tortayapmanmi o'zimni? O bundan tashqari ukam yana sizga bitta savolda qarang-da. Sizlar bu odamdan go'yoki hech narsa kerak emas deyapsizlar-da.
Lekin o'g'il kelib turib, uyni o'zining nomiga rasmiylashtirib olyapti. O'sha kechirasiz, qo'shtirnochida pianistda, ha? Hech narsasi kerak emas bo'lgan odammi? Umr mobaynida topgan mol-mulkini uyini o'zining nomiga o'tkazib, keyin ko'zdan g'oyib bo'lyapti. Bu qanaqa bir vijdonli insonning ishi deb o'ylaysiz? Kim qachon rasmiylashtirib olgan? Farzandlar, o'g'illari, uyi o'zlarining nomlariga. U o'zi yashab turgan uy kimning nomida? Mashinasi kim nomida, traktori kim nomida, men bilmayman uni. Men qayerdan bilaman, nima kim nomida bilasiz. Men o'zimni bilaman, o'zim uyim o'zim nomida. Ko'p narsani biladi bu. Ko'p narsani biladi. Bekorga chiqib. Ko'p narsani bilaman. O'sha gaplaringizga, hozir uzr so'raymiz siz bilan. Kelib hamma javob beradi. Lekin uzr so'raymiz. Aybdor hozir kimdir o'sha joyda kechirasizmi? Kimdir aytayapti, bu aniq aybdor. Aniq bu biladi. Aniq aybdor. Ko'p narsani biladi. Lekin unaqa qilish kerak emas. Unaqa qilish kerak emas. Hamma joyda qonun bor, qoida bor, konstitutsiya bor. O'sha bo'yicha chora ko'rilsin, hamma rozi. Huquqshunosimizga gapni beramiz. Mana suhbat avvalidan tinglab o'tirib, o'zlaricha taftish qilyaptilar. Qani qonuniy bir baho bersinlar bu voqeaga. Qonuniy bir jihatdan fikr bildirsinlar-chi, marhamat. Akbar aka, assalomu alaykum. Meni qiziqtirgan narsa sal boshqacharoq bo'ladi. Siz shu kuyovingizni gapirishidan, xatti-harakatidan uncha-muncha hozirgi hali kimnidir gapiga kirib xotin qo'yib yuboradigan erkaklarga o'rnak bo'ladigan darajada xatti-harakat qilyapti. Oilasini olib qolish uchun, oilasini saqlab qolish uchun. Hatto mana otasi ham aytibdiki, shu siz aytibsiz, siz ham aytibsizki, kuyov bola yetimlikni men ko'rdim, mani bolalarim ko'rmasin degan bir yaxshi gapni aytibdi. Bu juda ko'pchilik eshitish kerak. Ko'pchilik o'zining qulog'iga quyib olish kerak bo'lgan gap. Men sizdan so'ramoqchi bo'lgan narsa, mana chiroyli gaplashdik boshdan, ham din nuqtai nazardan, ham qonun nuqtai nazardan farzandni ham ota-ona oldida majburiyati borligi haqida gaplashdik. Siz shu yerda qayni aka, qaynog'a sifatida singlingizni turmush o'rtog'i bilan sizni qudangiz endi, mana bu studiyaga kelgan insonning o'rtasida bir ijobiy munosabat bo'lishi aslida o'sha ota o'g'il munosabatiga qayta olishiga nima hissa qo'sha olasiz? Men hissa qo'sha olaman. Kechagina o'sha keldi otalari. Men aytdim otalariga, men 2-3 kunda boraman. Juda yaxshi. O'g'lingizni ko'raman. Menga agar siz qanaqadir gapingiz bo'lsa, beriladigan narsangiz bo'lsa, ayting, olib kelib bering, men yetkazaman. Gapingizni ham boshqasini ham hammasini aytaman. Akbar aka, men beradigan hissa qo'shadigan hissam shu dedim. Yaxshi, juda biza boshlagan, biza boshladik deb o'ylagan edik aslida. Siz boshlagan ekansiz bu ijobiy, savobli harakatni. Keling, shuni oxirgacha davom ettiraylik. Shu yagona farzandi, bilayapsiz, quda buvani boshqa farzandlari yo'q. Yakka yolg'iz yashayaptilar o'zlari. Endi o'zlaridan bitta zurriyot farzandlaridan ham ajratib qo'ymaylik. Insonning umri qanchaligi faqat yaratganga ayon, Allohga ma'lum. Umrlarini qolgan davrini shu o'g'illari, nabiralari, kelinlari davrasida o'tkazish harakat qilyaptilar. Sizni gapingizda jon bor. Voyaga yetgan farzandni hech kim ma'lum bir joyda yashashga majburlay olmaydi. Lekin shunga qaramasdan qonunimiz va opamiz ham takidlab o'tdilar. Bizni konstitutsiyamizni boshqa dunyoning konstitutsiyalaridan farqli tomoni ham shundaki, voyaga yetmagan farzandga ota-onani majburiyati belgilangan va voyaga yetgan farzandlarni ota-ona oldida ham majburiyati belgilangan. Buni ham islom dini ham qo'llab-quvvatlaydi, ma'qullaydi. Keling, siz davom ettiraylik shu qilayotgan harakatimizda bir oilani asli holatiga, boshqalar havas qilsa arziydigan holatiga qaytarishiga hissa qo'shaylik birgalashib va shunda bir O'zbekistonda yana bir oilani boshqalar havas qiladigan oila darajasiga olib keldik deb qilgan mehnatimizdan siz ham va bu yerda ishlaydigan ijodiy jamoa ham xursand bo'lsin. Shunaqa qilish imkoniyatingiz bor, mana o'zi aytayapsiz. Gapni yetkaza olaman kuyovimga, singlimga deyapsiz. Sizga behuda shunchaki telefon qilinmadi, sababi ungacha otangiz bilan, quda buva bilan gaplashildi. Ko'p narsani ham ovozlarini tushunish qiyin bo'ldi, ham o'zlari bilan gaplashib tushunib olish qiyin bo'ldi. Siz hammasini mani nazarimda to'g'ri tushundingiz. Ham oliy ma'lumotli inson sifatida, ham mana o'zingiz gapingizga qaraganda bir dinimizni mukammal barcha unsurlarini bajarayotgan inson sifatida. Mani fikrimni to'g'ri tushundingizmi? Men sizni xushnosman deb hali javobgarlikdan qo'rqitmoqchi emasman. Ertaga buni sudga beradi yo boshqalarga qo'rqitmoqchi emasman. Masalani u idoralarga yetkazmasdan ham hal qilsa bo'ladi. Bu idoralarni
siz aytayotgan, men aytayotgan yoki biz bu yerda muhokama qilayotgandan tashqari ham muammosi, masallari va ishi ko'p. Nima deysiz shu fikrimga? Yo'q, men tushundim sizni. Men qo'limdan kelgancha mayli nima qilaman, menga nimasi yo'q. Lekin bu yerda men uni birinchi marta kuyovga ham aytdim. Shunaqa qilinglar, bor haqqol deganda u o'sha evinda men oldida bo'lgan vaqtimda telefon qilib otasidan gaplashdi ham, otasiga tushuntirdi ham, ota men boraman, xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'lsin, joyiga tushsin. Men yaxshiman, yuribman, oilam bilan yashayapman deb gadayim gapni gapirdi. Mahalla raisi ham, chustoy ham shunaqa bo'lgan. Ota vafot etgandan keyin mana shu gapni diniy tomondan to'g'ri deb baholaysizmi o'zingiz? O'g'illi otaga gapirayotgan shu gapini diniy tomondan to'g'ri deb baholaysizmi o'zingiz? Men uni hozir baholay olmayman. Baholay olmayman. To'g'ri emas, shundaymi? To'g'ri emas bu. Yo'qda. Farzandni otaga shunday deyishi to'g'ri emas, shart qo'yishi. Tushundim, tushundim. To'g'rimi? Ana shu o'rinda ana shu o'rinda, shu o'rinda sizdan lozim bo'lardiki, mana shu musulmon sifatida sizdan lozim bo'ladigan haq bor shu o'rinda. Ana shu gapirayotgan odam sizga begona emas. Aha. Sizga begona emas. Endi qarang. Mana shu odamni qilayotgan xatti-harakat farzandlarda ham unga qaytadi. Bu degani qaysidir ma'noda sizga ham bu ta'siri bor bo'lgan narsa. Shuning uchun boshqalarga qaraganda siz gapirishingiz kerak shu o'rinda. To'xta uka, men o'qiganman, men falon joyda ko'rganman, falon diniy kitoblarda shu narsani uchratganman. Qilayotgan ishing noto'g'ri. Undan ko'ra otani tinchlantirgin. Otajon, men sizni yaxshi ko'raman. Lekin falon illatlaringizni ozgina chetga qo'ysangiz, ehtimol birga ham yasharmiz. Men sizni juda ham sog'indim degan gapni gapirgan otangiz sekin yaxshi so'z bilan tarbiya qilib go'yoki tarbiya qilinmas go'yoki otangni mana shunaqangi bir risoladagilar holatga dalolat qilganda balki otang yaxshi insofga kirar, to'g'ri yo'lga o'tar degan so'z sizdan lozim edi uka shu o'rinda. Nima deysiz? Shu o'rinda u otasi bilan gaplashganda yonidaman degan men aytganim otasi bilan gaplashtirganimni aytmoqchi edim. Xo'p. Undan oldin ham kecha otasiga ham aytdim. Aytganman ham o'sha kuyovga bir necha marta. Unaqa bo'lmaydi. O'shani gaplashinglar, kelishinglar, yarashinglar. Unaqa yashash bo'lmaydi. Qana qilib u yoqda uylaring, joylaring ko'rpa to'shaging bor, bu yerda hech qanaqa kiyimsiz yuribsizlar. Yo, shuni bo'lmaydi degan gap bilan emas. Turaslar deganda o'sha fikrda hali ham ular o'sha fikrda. Uzr, ukam, bo'lmaydi degan gap o'zi yetarli emas. Siz mana shu muqaddas dinimizda ta'limotlarni biladigan inson sifatida sizga mana shu paytda majburiyat yuklanadi. Siz majbursiz shu narsani tushuntirishga shu insonga. Sen otang bilan aloqani tiklab olgin. Singil xohlamayapti-da, Muhammadxon aka qaynota bilan yashashni xohlamayapti. Hozir yashamasa, yashamasa ham qilishni xohlamayapti. Yashamasa ham to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak-ku, masalan. Bu inson o'zini xatti-harakatidan to'xtatdim-ku, aytdim. O'sha endi aytganman, u gaplar aytganman, hammasini tushuntirganman. O'sha tushuntirib, o'sha narsani aytganimdan keyin men boraman. Hammasi yaxshi bo'lsa, otam to'g'ri yo'lga kirsa, hammasi yaxshi bo'lsa boraman degan. Baraka toping. Mana shu ishingizni deyaptilar, mana hozir qonunshunosimiz davom ettiring deyaptilar. Men ham o'sha diniy xizmat sifatida sizga mana shu narsani sizga lozim ekan. Menga lozim emas, men birorta ish qilishga deyapsiz, noto'g'ri bu fikr. Alloh taolo Qur'oni Karimda yana sizga takror aytaman, tinchlik yo'liga yoppasiga kirishinglar deyapti. Hech kim tinchlik yo'liga hissa qo'shmayman demasin deyapti. Sizni go'yoki gapingiz men bu tinchlikka hissa qo'shmayman demoqchisiz. Majbur emasman demoqchisiz. Lekin majburligimizni bilib turibmiz. Biz majburmiz. Sizdan ko'ra biz begonaroqmiz. Lekin biz hissa qo'shish xohlayapmiz. Biz savob olish xohlayapmiz. Nimaga siz xohlamaysiz? Mana shuning uchun uzr so'raymiz. Va iltimos qilamizki, mayli agar biz bu yigit bilan gaplashish imkoniyati yo'qdir hozir bizda, lekin siz o'zingizni zimmangizga shuni olingda. Chunki u bilan gaplasha oladigan odam siz ekansiz. Ota ko'risha olmaydi, gaplasha olmaydi. Mahalla ko'y ko'risha olmaydi, gaplasha olmaydi. Qonun nuqtai nazardan bo'lsa, demak qonunda balog'atga yetgan yigit alohida yashash huquqi bor ekan. U tomondan ham demak bu holat tushuntirish ilojisi yo'q. Bitta yo'l qolyapti-da. Demak siz gaplasha olasiz. Mana shu insonga to'g'ri yo'lni ko'rsatib qo'ying. Ota tirik ekan. Ota norizo bo'lib ketmasin bu dunyodan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, kimni otasi va onasi hayot bo'la turib, uni roziligini ola olmasdan dunyodan o'tib ketsa, voy bo'lsin deganlar. Voy bo'lsin deganlar. Bu juda og'ir holat. Kechirasiz-u, biz ham mana shu narsaga befarq bo'lib, hissador bo'lib qolishimiz mumkin. Shuning uchun, demak, siz tushuntirsangiz,
biz hazır bu insanların vadelerini alamız. Bekorga stüdyoya kelmediler. Bekorga biz bu insanla gaplashmaymiz. Mana şu içkilik degen baloni tashlasalar, risoladagi inson bo'ladilar. O'g'illarda ham baribir mehr toblanadi. Ota har bitta savolga chiroyli javob qilgandan keyin o'g'lim kegis keladi-da. Mana shuning uchun biz bular bilan ham gaplashamiz. Biz bunga va'da beramiz. Ha, ha, dini idora tomonidan sizga kechirasiz, ismingiz? Islomshunosimiz Muhammadxon aka. Ha, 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 Muhammadxon aka, Muhammadxon aka. Men bir yana nima demoqchi edim. Endi birovni aybini qidirib, birovni aybdor qilish qiyin masala-da. Xo'p. Qiyin masala. Biz aynan siz ko'zingiz bilan ko'rib, ichida yursangiz sezasiz. Ko'zingiz bilan ko'rmasangiz, og'zaki misol uchun hozir o'sha yerda o'tirgan qaysi ismlarini bilmadim, kimligini o'sha opa aytayaptiki, to'shni bilan aybdor. Kelin taraf to'shni xohlamayapti degan gaplar bo'ldi. Endi bunaqa gaplar bo'ldi. Hozir eshitib turibsizlar. Men demoqchimanki, bu narsani bir bunaqa gapni gapirishdan oldin sal chuqurroq bunday o'sha din tomonidan ham boshqa tarafdan ham kelish kerak edi-da, bunday yondashish kerak edi. Chuqurroq kirishimiz uchun bizga imkoniyat berishmayapti. Mahalla, mana guvoh bo'lgan mahalla bor, mana guvoh bo'lgan qo'shnilar bor, mana aynan kim guvoh bo'ladi? Qo'shni guvoh bo'ladi. Birinchi kimga gap yetib boradi? Mahallaga. Kim yaratishni xohlaydi? Birinchi o'rinda mahalla, deputat, mana ichki ishlar xodimlari yarashtirish xohlaydi, to'g'ri bo'lsin deydi. Hech o'xshamagandan keyin, har tarafdan siquvga olingandan keyin boyagi qaysi kerak bo'lsa hayvon ham xohlamaydida, hech qanaqa hayvon issiq yotgan joyini bo'shatib ketishgada. U qanaqa majbur, nima uchun majbur bo'ldi bular degan maqsadni ham otasiga qo'yinglar demoqchiman. Huquqshunos tomonidan, diniy tomonidan ularga nima uchun aynan yashab turgan uyi bo'lsa, yashab turgan joyi bo'lsa, ko'rpa to'shagi, kiyim kechagi bo'lsa, nima uchun qochib ketdi? Qanaqa men qanday taxmin qildim, bilasizmi? Meni o'ylashim bo'yicha oilada qaynona yo'q. Qaynona bo'lsa, kelinni sag'al nazorat qiladi-da, sal yo'l yo'rig'iga solishga harakat qiladi. Qaynotalarning ko'ngli bo'sh bo'ladi. Qaynotalar kelinga qattiq gapirgisi kelmaydi. O'zini farzandidek qabul qiladi va ba'zi bir kelinlar bu holatdan foydalanib o'g'lini o'ziga og'dirib, endi men shunday taxmin qilyapman, noto'g'ri bo'lsa uzr so'rayman. O'g'lini o'ziga og'dirib, hattoki o'sha qaynotaga suzib beradigan bir kosa ovqat ham unga yumushdek tuyuladi. Qaynotani ham bo'lishini xohlamaydi, qaynona asli yo'q. O'zi turmush o'rtog'i bilan xol yashagisi keladi. Faqat o'shani xizmatini qilib, farzandini qarab o'sha qaynotani ham xizmatini qilishni xohlamaydigan kelinlar bor-da. Tushundim, tushundim. O'shani nazarda tutyapman. Erini og'dirib oladi. Qaysidir ma'noda balkim o'ziga yetarli bir shaxsiy fikri bo'lmagan yigitni o'sha ayollik makri bilan, ayollik xilasi bilan og'dirib olib, uy joy nomida erta bir kun ota o'tib ketgandan keyin bemalol kelib yashashi mumkin. Uy joy o'ziniki. Hozircha ota borligida alohida yashab turaylik degan bir qandaydir holat bilan olib ketgan bo'lishi ham mumkin-da. Bugungi kunda ota endi o'z o'g'lini qidirib sarson sargardon. Televideniyegacha keldi. Bu nima degan gap? Tushundim, tushundim sizni, tushundim. Endi ota, men shu yerda nima demoqchiman? Men aytmoqchimanki, bu masalada bizga telefon qilish bu bilmadim-u, meni fikrim bu oxirgi bo'lish kerak-da. Oxirgi bizga ham televideniya o'sha telefon qilishni boshlash kerak edi, birinchi qo'shniga, mahallaga. Qarang, to'xtang, to'xtang, sizga bitta savol, to'xtang. Singil qo'shnikimi? To'xtang, to'xtang. Sizga bitta savolda, er xotin er bilan xotin urushib qolsa, biz siz holatni boshqa joydan qidirasizmi yo er bilan xotinning o'rtasini kelishishga birinchi harakat qilasizmi? Nima qilardingiz siz? Shuning uchun kechirasiz. To'g'risida emas, kechirasiz, men vaziyatni o'rganish demoqchiman. Vaziyat shunda o'rganiladi. Vaziyat shunda o'rganiladi. Kechirasiz, ochilmagan dasturxona hammaga ochib, butun mahallaga sir olib chiqish bu bizning ishimiz emas. Bizning maqsadimiz o'sha ikki nizoda bo'lib turgan shaxsni iloji boricha boshqalarni kamroq aralashtirib, yarashtirish o'z aslida bo'lish kerak. Siz boshqa buni teskarisini aytyapsiz. Ehtimol bu borada siz tajribangiz yo'qdir. Bilmaganingiz uchun noto'g'ri gapiryapsiz, kechirasiz. Keyin meni aloqam yo'q deyapsiz. Rosa siz aloqangiz bo'lgan bitta narsani gapiramiz. Aytingmi? Mana shu singilmi opami sizga?
Singlim. Mana shu singli sizga rosa aloqadorda. Siz shu nasihatni singlingizga qiling. Singlingizga aytingki, singiljon deng, eshiting, eshiting. Singiljon deng. Sen turmush o'rtog'ingga to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatgan, otasidan norizo bo'lgan bir holat sifatida qolib ketmasin senga. Otasi norizo bo'lgan badbaxt odam bilan yashash senga ham kerak emas, singlim deng. Sen o'zingni butun aqlingni, shu o'ringni shu narsaga ishlatganki, mana shu seni sheriging otasi norizo bo'lgan odam bo'lib qolmasin. Nima qilsa qilsinki otasini rozi qilsin. Otasi bilan gaplashsin, otasi bilan aloqani bog'lasin. Ey singlim, senga vazifa shu. Sen meni singlim bo'ladigan bo'lsang, seni ishing shu, xizmating shu deyishingiz kerak. Mana bevosita sizga bog'liq narsa. Shu ishni qila olmaysizmi siz? Qilganman. Nima natija bo'ldi? Aytgan mana bu masalalarni gaplashganmiz. Nima natija bo'ldi? Nima natija bo'ldi? Huquqshunosga aytdim, bu masalalar aytilgan, gaplashilgan, hammasini aytganman. Gapingiz omadilarmi? Natija yo'q lekin. Singlingiz gapingiz omadilar, shundaymi? O'zini xohlaganini qilyapti. Gapimmi? Nega singlim gapimmi omadi mi singlim? O'sha o'g'illari, o'sha o'g'illari kuyov. Endi o'g'illarini gapirmang. Siz o'g'illarini gapirganimizga qarshi bo'layotdingiz. Singlingizni gapiryapmiz. Endi singlingizni gapir. Singlingiz sizga aloqasi bor. Xo'p. Yo'q, nimani qarshi bo'ldim men? Singlingizni qarshi bo'layaptilarmi shu narsaga? Nimaga harakat qilmayaptilar? Nimaga otani o'g'lini uchrashtirmayaptilar? O'g'illari kelajakda yaxshi bo'lsa boraman deb turib, ikkalasi bitta o'yinni ko'rdi. Yaxshi bo'lmaydi, yaxshi bo'ladimi otani norizo qilgan? Qanaqa yaxshi bo'ladi? Otani norizo bo'lib o'tirdi bu joyda. O'g'il qanday yaxshi bo'ladi? Yo, yaxshi bo'lsa degani, yaxshi bo'lsa degani yana bir narsa shu yerda aytib o'tay. Endi bu misol uchun oila borki janjal bo'ladi. Oila borki gap so'z bo'ladi. Er-xotin urushi, doka-ro'mol qurishi degan gaplar bor. Demoqchi bo'lganim, bu bir marta emasda, bu turmush qurganiga 3-4 yil bo'lgan bo'lsa, 3-4 yil bo'ldimi? Ha, singlim 3-4 yil bo'ldi. Hozir farzandlari 3 yoshmi, 2.5 yoshmi shunaqa. 2 yilda shuncha voqiya. Ha, men hozir bir narsani aytmoqchiman-da, quloq choptiring uka. Mana men bu huquqshunosdan gaplashganingizdan keyin men boraman, yana gaplashaman deganingizda men o'yladimki, mana haqiqatda boshida menga yoqmadi gapirgan gapingizki, men hech kimman deb men o'yladim. Ammo unda kimman hozirgi o'tirgan kelgan shu sahna orqasidagi mehmonimizga yoki mana sizga kimman, nimaga men shu yoshimda vaqtimni sarflab 80 dan oshgan yoshlar haligi nima dedi? Asablarimni sarf qilib bir narsa tushuntirmoqchi bo'lib turibman-da, bu inson hech kimman deb turibdi, singilni okasi. Oka bu ota o'rnida, otadan keyingi ota. Albatta. Keyin huquqshunosimizdan gaplashganingizdan keyin ancha bu fikrimdan qaytdimki, ha to'g'ri, men boraman, gaplashaman, aytaman deganingizdan keyin dinshunosimiz mana Muhammadxon bilan gaplashganingizda yana ham o'yladimki, mana endi tushundilar. Keyin birdan yana to'ningizni teskari kiyib haligi yana kimlar bilandir gaplashing, qo'shnilardan nima qiling? Xo'p, qo'shni qo'shni. Men 7 yot begona bir inson. Bu yerda o'tirganlar hammasi o'zini sohasini bilimdonlari, lekin sizni qudangizga hech kimmiz. Qo'shnidan so'rakchimiz nima kerak bor? Agar bir inson yordam so'rab kelgan bo'lsa. To'g'ri, nima qilamiz? Gap ko'paytirib. Bu yerda endi islom shunosimiz aytib turchaki, dinimizda mana bunday narsa bor, shuni qilmasangiz bo'lmaydi deb turchalar. Haqiqatda huquqshunos, men o'zim ham boshladim, konstitutsiyada shu narsa bor, lekin biz uni ham qilmoqchi emasmiz, buni ham qilmoqchi emasmiz, chunki hamma vaqt mana shu yerda o'tirganlar necha yildan beri shunaqa oilalarni yarashtirib, bir biri bilan kelishtirib, qo'ni qo'shnini aralashtirmasdan, haligi sudga beraman, unaqa qilaman, bunaqa qilaman demasdan yarashtirib, qancha oilalar tinch totuv yashab turibdi. To'g'ri. Shunaqani siz qilmasangiz kim qiladi? Siz okasiz-ku. Otangizga siz, masalan, men ota o'tib ketgandan keyin singillar okasiga suyanib qoladi. Okasini gapiga kiradi. Muhammadxonning gapini men qo'llayotganim sababi erni er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotin. Mana shu erni olib chiqib ketdi deb aytmayman. Ikkalasi, er xotin
2 yaş balanı, 2 yarım yaş balanı aldı çıkıp gitti. O'ziga qulaydi. Ota yolg'iz qoldi. Qanaq qilib kechasi tinch uxlashyaptiki, otam qay ahvolda. Ota qarib qolgan, 50 dan oshgan, shu bolamni deb yillab chet ellarda ishlab kelgan. Uylanishdan oldin bormi ishlagan, uylantiray deb. Uylantirgan shunda. Xo'p, siz aralashmasangiz, otangiz aralashmasalar, qudangiz bo'lib turib, qanaq qilib Ben sizlerle 10 yılda bulganımda yeterdim ki kızım erin bilen şöyle turuşun şartmaz. Lekin hiç bu mesela haftada bir marta gelip otanı görüp otaga nabirasını kursatıp sizi ham dini burçiz ham dünyavi burçiz şundan ibaret deyip sile yol kursat meseyle. Kim yol kursatadı? Konu koşunu gapiga kulak saladım. Eğer silahını gapiga kulak salmasa. Şunun için hazır. Fikrimi ahirge yetkizip şunu etmakçımın ki. Eğer de hali unaka derecegi kim egen. Eğer siz oke sıfatı da oteyiz minen birge. Kiyonu, kızı, singilizi aldıylege alıp gapleşseyledi. Şu meselelerini koysayla. Ben de şimdi bir narsa bo'lgan ki bir xil vaqtda xafa bo'lib bir kelganimda otam rahmatli shunda qaraganlarda aytganlarki qizim deganlar. O'sha yerga bor deymi? O'sha yerni jirini jirlaysan deb. O'shaning uchun kelib bittagina ota ekan. Ota aybini bo'yniga oladi. Hali yana ular bilan gaplashamiz. Shirin so'zdan Hech kim shirin so'zdan yomonlik chiqarmagan. Shuning uchun sizlarning qo'lingizda gap juda katta ekan. Shu ishni qilsanglar, Alloh ham rozi bo'ladi. Jamiyat sizlardan xursand bo'ladi. Eng kerakligi o'zingizni tinchiyasizlar. Chunki shu ahvolda ketsa, ertaga hali singiz oilasi saqlanib qoladimi, yo'qmi, buni Alloh biladi. Shu to'g'ri. Men hozirgina siz aybdor degan ayol bo'laman. Ma haliyam bu gapimdan qaytmayman. Men hozir shu o'tirgan joyimda juda chuqur o'yladim. Menda ham farzandlar bor. O'g'lim bor. Agar meni o'g'limmi? Meni o'g'limmi? Ayoli olib chiqib ketib, okasi, otasi bekitib qo'yadigan bo'lsa İtip koyayım. Bu ku televizyonu geçen kepti. Ben uzun bilardım. Mana bolam mı ya? Ben bu adamı indi terisige kırvanman de. Bir kuzla bakkan. Yemi yedirgen. İçmi içirgen. Uycay kılıp bergen. Uylantırgen de. Day yorup ogen de. Yol yorup korsatıp. Olib chiqib ketilgan. Yashirib qo'ydi. Sababmush ichadi. Iya. Xo'p, bu odam nimani xolavotdi? Ko'rsam bo'ldi deyapti. Men bolammi? 2 soat ko'rmay, bolali, chaqali bolam 2 soat ko'zimga ko'rinmasin. O'sha yo'lidan tog' o'yga kelguncha 4-5 marta telefon qilaman. Bolam kevassammi? Bolam kevassammi? Nohotki 6 oydan biri bolasini ko'rsatmasanglar. Nohotki siz o'qimishli inson, mana shu xonadonda eng o'qimishlisi siz ekansiz. Nohotki otadan shu yolg'iz farzandini ajratib olsangiz. Bu qaysi qonunga to'g'ri keladi? Mana aybingiz qatta. Sizga bekorga ayib deyotganim yo'q. Sababi siz akasiz. Biz ayollar hali siz to'g'ri yetdingiz. Xohlagan kuyimizga savol olamiz. Agar erimiz so'zimizga kiradigan bo'lsa, xohlagan xo bir oy yashasin, xo 3 oy. Azgina nos karashma qilsa bo'ldi-da erkak cho'nchaydi-da. Mana shunaqa qilib silab o'tiribsizlar. Ey baraka topkurlar, bu dunyo qaytar dunyo. Yolg'izingiz bor ekan. Xudodan qo'rqinglar. Bolasini ko'rsatinglar. Telefon bu nima? Telefon bu hech narsa emas.
o'zini ko'rsa bo'ldi. Hatto o'y joyi ham etvatdi, yashasin deyapti. O'zim boshqa joyda yashayman deyapti. Hech bo'lmasa siz shunaqa dono ekansiz. To'xtamasdan gapirdingiz. Shu yigitga boringda. Hey, otangga birov ko'rinib ke, seni poypachangga yopishmaydi. U chang emasdi, bir gapirib qo'ying. Kelib, ota mana qaddim, mana qomatim, mana men sog'man, bolam ham sog'. Sen o'tirvir, deb ketsin hech bo'lmasa. Shu ko'rsin ko'zi bilan, nimaga bunaqa qilasizlar? Bu dunyo hammamizdan qoladi. Endi qarang-da, hozir yana shu gaplarga ham, "Yo'q, men nima deyapman? Yo'q, men qilmayman" deydigan bo'lsangiz, unda yana hali ayib bo'yningizda qovuradi. Ayib shularda deganimga jahlingiz chiqib ketdi. Mana hozir menda ayib yo'q. Men o'g'liga bu gapni aytaman. Mana o'g'lini telefonda gaplashyapsin o'zi, deb bir erkak bo'ling. Yo'q. Men gaplaringizni hammasini aytaman. Aytganman ham. Telefonda hamma gapni gapirganman, ularga aytganman. Ularning hammasining xabari bor. Ularga aytgan gapini sizga aytdim. Nima deganliklarini. Endi yashirib qo'yib, yashirib qo'yib shunaqa to'xtang, to'xtang. Degan narsaga men qo'shilmayman. To'xtang, necha marta buni aytganlaringiz bor. Aytganingiz bilan natija bo'lmayotgandan-keyin bunaqa aytishni foydasi yo'q. Demak, oilada obro'ga, e'tiborga, o'sha bitta singilga gap o'tadigan holatda emas ekansiz. Men bor uzr, kechirasiz. Agar men noto'g'ri gapirayotgandirman. Sababi men mana shu insonga juda ham rahmat kelyapti. Juda ham mayli nima deb o'ylasanglar o'ylanglar. Balki noto'g'ri o'g'layotgandirman. Mana aloqa uzildi, aloqa uzildi. Vaqt sababli menimcha boshqatdan qaytadan ulab berishlarini iltimos qilamiz ijodiy guruhimizdan. Bitta narsani iltimos qilmoqchiman Muhammadxon aka, hozir yana qayta ulanish imkoniyati bo'lsa, mana shu tavba deb gapiraman, oqpadar farzandlar bo'ladi-ku, ota-onasini mana shunday xor qilib, ana o'shanaqalar haqida nafaqat bularga, balki boshqalarga ham ibrat bo'lishi uchun gapirishingizni iltimos qilmoqchiman. Aloqadasiz? Allo, ha, aloqadaman. Vaqt yetmaganligi sababli aloqa o'zi uzildi bu texnik sabablarga ko'ra. Hozir Muhammadxon akadan iltimos qilib turgan edimda, nafaqat sizni kuyovingiz uchun, balki mana shunday ota-onasini norizo qilib, ota-onasidan qochib yurgan boshqa farzandlar uchun ham aytadigan gaplari bor va mana shu qochoq, qochib yuradigan farzandlarga qo'shtirnoq ichida yo'l yo'riq ko'rsatayotgan yo'lchi yulduzlarga ham nimaladir deb aytiladigan gap bordir dinimizda, marhamat. Alloh taolo Qur'oni Karimda agar ulardan biri yoki har ikkalovlari huzuringda qarisa degan jumla bilan keltirgan. Ya'ni ota-ona yoki ota yolg'iz yoki ona yolg'iz seni huzuringda qarisa, ularga e'tibor bergin degan joylari borki, ana shu huzuringda qarisa degan so'zni mufassir olimlarimiz sharh qilgan ekanlar. Huzuringda qarisa degani shunaqa chiroyli chuqur ma'noga ega ekan dedilar. Ota yoshlik paytida uni atrofida mehribonlari ko'p bo'ladi dedilar. Otani akasi bo'ladi, opasi bo'ladi, singlisi bo'ladi, do'stlari bo'ladi, sinfdoshlari bo'ladi, ulfatlari bo'ladi. Vaqtiki otani yoshi katta bo'lgandan keyin hammasidan birma-bir ayrilishni boshlaydi. Ota hech kimsiz qoladi. Yoshi katta qarindoshlarining ichida ham sanoqli bo'lib qoladi o'zi. Alloh taolay aytayapti, ular bugun seni huzuringda deyapti. Ularni endi dardlashadigan opasi yo'q, dunyodan o'tib ketdi deyapti Alloh taolay. Ularni o'sha tashvishini do'stlashadigan ulfatlari yo'q deyapti Alloh taolay. Faqat seni huzuringda. Demak, mana shu hamma majburiyat seni zimmangga tushdi endi, ey o'g'il degani. Seni majburiyatingda mana shu narsa. Demak, sen uni akalaridek gohida suhbatdosh bo'lgin, gohida do'stlaridek qalbi yaqin inson bo'lgin, gohida farzand bo'lib mehribon bo'lgin. Bular bugun seni huzuringda. Sen mana shu ishlarni qilmasang kim qiladi? Farzand bo'la turib shu vazifani bajarmasang boshqa kim bajaradi? Degan Alloh taoloni mana shunaqangi ta'sirli bir xitobi. Mana shuni uchun insof hammamizga bersin. Hech qaysi birimiz xatodan xoli emasmiz. Lekin juda bir og'ir holatda mana shu Payg'ambar alayhisolatu vasallam minbarga chiqayotgan paytlarida otasi va onasi hayot bo'la turib ularni roziligini ola olmagan insonga mana shunaqangi Alloh taolaning azobi haqidagi gapirilgan bir holatlari bor.
Mana shuning uchun juda bir og'ir holat. Nima bo'lgan taqdirda ham? O'sha holat qanday? Nima bo'lgan taqdirda ham biz mana shu ikki insonni toki hayotlik paytlarida biz rozi qilib qolishga harakat qilishimiz kerak. Mana shu ota-onasini norizo qilgan inson uchun azoblar juda ham qat'iy ekanligini, o'sha do'zaxdagi og'ir bir jazolar bor ekanligini dinimiz hukmlari juda ko'p o'rinlarda ta'kid qilib keltirgan. Shuning uchun har birimiz farzand ekanmiz, bizni otamiz yoki onamiz hayot ekanlar, mana shularni roziligini olib qolishi Alloh taolo qanaqa holatda bo'lishigidan qat'iy nazar nasib etasin. Shunaqa chiroyli qissa keltiriladi Musa alayhissalom. Ya'ni o'sha jannatda meni kim sherigim bo'ladi degan bir holatni so'ragan paytlarida bir qassob ko'rsatiladi, chiroyli voqea. Shu qassobni qarasalar, oddiy inson, lekin uylariga 3 kun mehmon bo'lib boraman desalar, savatni pastga qo'yib qarib qolgan ona bor ekanlar-da, bolalar yosh ekan, ota uyda bo'lmay qolgan paytida endi haliga qarib qolgan etlari juda ham bir noziylashib qolgan ayolga, ya'ni onaga bir zarar berib qo'ymasin, bolalarim bilmasin deb savatga qo'yib qo'yar ekanlar. Savatdan tushirib, hamma ish qilishdan oldin birinchi kelib shu onani yuvintirib, qarab, taomlarini berib, shunaqangi bir parvarish qilganda ona pichirlab duo qilar ekanlarki, Robbi Parvardigoro, mani o'g'limmi mana shu zamonni payg'ambari Muso bilan jannatda sherik qilinganda deb duo qilar ekanda, mana shu holatni ilib qo'ygandan keyin bu holatni ko'rib ko'zida yosh bilan roziman mana shu sherikka degan ekanlar. Ona shunaqangi og'ir holatda ham qarang, hech narsa gapira olmaydi, hech qanaqa holatda bir ishni bajara olmaydigan onaga farzandi mehri qanaqa bo'ldi. Endi buni aksi nima bo'lishigini biz gapirishimizni foydasi yo'q. Mana shuning uchun Alloh taolo hammamizga insof bersin. Va ana o'shanday insonlarni yo'rig'iga yurg'izayotganlar haqida nima deysiz? Otani farzandni otadan ayirishga sababchi bo'layotganlar. Men bu oilani nazarda tutmayapman. Balkim bular bunday insonlar emasdir. Bular ezgu niyatdadir, lekin shundaylar ham bor-ku aslida. Albatta. Bularchi, kechirasiz, burnidan tegidan boshqa joy ko'ra olmaydigan odamlar. Nega? Chunki siz bir inson bilan yashar ekansiz, shu insonni jamiyatda obro'si borligi uchun yashagingiz keladi-da, shu inson insonligi uchun yashagingiz keladi-da. Yoningizdagi odam bilan faxrlanish xohlaysiz. Masalan, deylik, erkak kishi o'zini ayoli bilan faxrlanish xohlaydi. Ayol kishi o'zini eri bilan faxrlanish xohlaydi. Masalan, deylik, shunaqa er bilan yashagan ayol faxrlanishga asos yo'q. Bu borgan sari tubanlikka ketayotgan erkak. Bu cho'kib ketayotgan qorong'ulikka, zulmatga tushib ketayotgan inson bilan birga yashayotgan ayol. Mana shu ayol yoki mana shu erkak o'zini sherigini shu zulmatdan qutqarib olsin. Chunki buni zulmatdan qutqarilishligi, buni farzandlarini zulmatdan qutqarilishligi bo'ladi. Agar otaga zulmatga ketsa, buni farzandlari ham xuddi shu ota kabi tubanlikka ketadigan insonlar bo'lmasligini hech kim kafolat bera olmaydi. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimiz, hech qaysi bir inson o'zini sherigini tubanlikka chorlamasin, tubanligiga sababchi bo'lmasin. Xoh erkak bo'lsin o'zini ayoliga, xoh ayol bo'lsin o'zini eriga. Dinimizning ta'limoti mana shunday. Eshitdingizmi? Na eshitdim. Mana fikrimni sizga nisbatan fikrimni yakunida yana bir bor takrorlayman, ta'kidlayman. Biz sizlarni tanimaymiz, bilmaymiz. Tanishimiz ham, bilishimiz ham shart emas. Bizni ko'rsatuvimizni maqsadi ezgu. Faqatgina oilalar mustahkamligiga hissa qo'shish. Bundan oldin ko'pgina ko'rsatuvlarda turli xil mavzularni ko'rganmizda, bugungi mavzuni birinchi marta ko'rishim. Ota o'z farzandini qidirib yuribdi, farzandini ko'ra olmayapti. Niyatimiz bitta. Balkim ko'nglingizga tegadigan gaplar bo'lgandir, balkim ko'nglingizga yoqadigan gaplar bo'lgandir. Barchasini yana bir bor o'ylab, taftish qilib, xulosani chiqarish o'zingizdan. Maqsadimizni aytdik, niyatimizni aytdik. Ko'rsatuvimiz balkim hozir siz bilan suhbatni yakunlagandan so'ng parda orti bilan ham mehmonimiz bilan ham suhbatni yakunlaganimizdan keyin efir vaqtimiz ko'rsatuvimiz tugar. Lekin ko'rsatuvimizda bizda bitta an'ana borki, voqealikni oxirigacha kuzatish va ijobiy natijani chiqarish. Ana o'shani efir orqali aytish. Balkim efir vaqti tugar, lekin bu voqea bilan bo'lgan harakatimiz to'xtamaydi. Mana shu holatga bo'lgan munosabatimiz tugamaydi. Biz niyat qilamiz, mana shu voqealik munosabatlarimiz yakunida ijobiy natijani ko'rish. Sizni ham niyatingiz shu aslida akasiz,
singlingizga yomonlikni ravo ko'rmaganligingiz rost. Singlingizni baxtli ko'rishingiz rost. Baxtli ko'rishni xohlashingiz rost. Muhammadxon aka qayta-qayta takrorladilar. Kuyovingiz duo olmas ekan, kuyovingiz otani roziligini olmas ekan, demak ularni badbaxtligi Muhammadxon aka aytganlardek singlingizni badbaxtligi. Ularni norizo bo'lib yashashi jiyanlaringizni norizoligi degani, to'g'rimi Mukarram aka? Boshqa fikringiz yo'qmi bizga aytadigan? Qandaydir bir mana shu suhbatlardan o'zingizga yarasha xulosa chiqarib, nimanidir xayolingizdan o'tkazayotgandirsiz, nimanidir oldingizga reja qilib qo'yayotgandirsiz. Bu inson aybsiz emas, yana qayta-qayta aytamiz. O'z aybini tan olyapti, xatolarini to'g'irlamoqchilar, ichkilikni tashlash niyatlari ham o'sha ayni damda hech bo'lmaganda xayollardan o'tayotgandir. Singlingizni qizimdek qabul qildim dedilar. Bundan keyin yana ham o'sha munosabatlarni, fikrlarni, muomalalarni yaxshilashni reja qilayotgandirlar Boynazar aka, to'g'rimi? To'g'rimi Boynazar aka? To'g'ri. Mana hech narsa demayaptilar. Hech bir qarshi fikr aytmayaptilar. Siz bularni ko'zlariga qaradingizmi? Men kelishlari bilan darrov e'tiborim ko'zlariga tushdi-da, ko'zlari so'ngan Lolipa Mukarramjon. Tushkunlik juda ko'rinib turibdi. Shuni aytmoqchimanki, Akbar akaga hozir shunaqa fikrni bildirdilar. Akbar aka, eshityapsizmi meni? Eshitaman. Sizdan oldin otangizlar bilan gaplashdik. Bunda o'zlarini shunaqa fikrlarini bu yerda ekspertlar shunaqa deyishganda, aytdingizmi otasini oldiga qaytishini kuyovingizga deganlarida, qachonki otam menga ehtiyoj sezsalargina qaytaman degan fikrni bildirganlar kuyovingizlar. Ko'z bilan ko'rish kerak narsani tushunib yetish uchun bu biror bir voqeani mohiyatini deb siz o'zingiz aytib o'tdingiz bizaga hozir yuqorida. 5 oy o'tibdi. 24-iyunda chiqib ketgan o'g'il va kelin. 5 oy davomida Boynazar akani holatlarini ko'rdingizmi? Kecha ko'rdim, kecha kelodilar. Sezdingizmi? Mana qarang, siz aytyapsiz, bitta dona o'g'lim bor. Xudodan qo'rqib, shu narsa menga qaytmasligini so'ravonman deyapsiz-da. Lekin siz Boynazar akani holatlariga tushib ko'rsangiz. Menimcha, bu narsani tasavvur qila olmaysiz. Chunki hozir ularning sharoitlari shunaqa og'ir. Nima desam ekan, shunaqangi tushkunlikka, qorong'ulikka cho'kib qolganlarki, ularda umid faqatgina o'g'ilni ko'rish. O'g'il bilan gaplashish. U ulardan nimadir so'ramayaptilar. Masalan, shunaqa otalar bor, men seni boqdim. Bir ko'z bilan boqdim. Sen menga qaytar, sen meni boq. Yo'q, bular faqatki o'g'illarini so'rayaptilar. Shunaqa narsani sezvonmanki, har bitta narsadan yomonlikni qidirvasizlar. Telefon qildi, o'g'illari telefon qilsalar, so'kibdilar. So'kib ke, debdilar. Qaysi ota aytmaydi 5 oy ko'rmagan farzandiga? Qaysi ona baqirmaydi 5 oy ko'rmagan farzandiga? 2 kun topolmaylik farzandimizni. Nima holatga qo'yamiz? O'zimizni-da, qo'yarga joy topolmaymiz. Mana o'g'illarda ham shu narsani ko'rvonmanki, xohish bor. Otani yomon ko'radi deya olmayman. Otam menga ehtiyoj sezsalar, men qaytaman. Otangning ehtiyoji yo'q degan fikr singdirilganda unga. Hamma narsa mana qarang, o'g'ilda fikr yo'qligi uchun kechirasiz, shu joyda ehtiyoj sezsalar emas. Nima qilsalar? Yaxshi bo'lsalar, o'ziga kelsalar degan maqsad. Otalari o'zlariga kelmasalar, otalari ularga zor bo'lmasalar, otalariga farzand kerak, o'zini aybini tushunib tushunmagan bo'lsalar, shu darajada qidiruvga berib, televideniyaga kelib kechirasiz, uncha-muncha odam o'z jur'at qila olmaydi bu narsani. Televideniyaga kelishi. Keyin mana men sizga aytmoqchi edim, hamma narsani yetkazib qo'yaman, hamma narsani aytib qo'yaman deyapsiz. Iltimos qilardim sizdan, shu 5 oy otalarini ko'rmadilar. Telefon bu oddiy bir nima deydi? Aloqa vositasi. Bu inson ko'zga qaraganda o'zini ichki ehtiroslarini, hayajoni orqali namoyon qilib berishi mumkin. Iltimos qilardim sizdan ularga yetkazishingizni. Shunchaki
yomon maqsadda och qolganidan yoki zor bo'lganidan emas, ota bo'lib farzandini qidirib shu yo'llargacha borganlarini ularga tushuntirib qo'yishingizni. Yaxshi ma'noda. Yaxshi ma'noda hamma narsani yetkazib berishingizni iltimos qilardim. Hali ham aytaman, niyatimiz ezgu, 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 faqat ezgu. Yetkazib tushuntiraman, yetkazib qo'yaman. Qadam tashlaysiz, qadam tashlagansiz, huquqshunosimiz buni bildilar va aytdilar bizga, o'sha aloqa uzilganda sizni e'tirof ettilar. Ana o'sha qadamni davom ettirasiz. Bugun keladimi bola? Tushundim, davom ettiraman. Endi har kimda o'zining fikri bor. Buni sababi, fikri, ularning fikri. Men ularning fikrini bir aytib o'tsak, ularning fikri nima? Nima bo'lganda ham ota, nima bo'lganda ham ichkiligi tashamaganda ham ota. O'sha razilligida davom etsa ham ota. Hech bo'lmaganda ko'rilishga haqli, hech bo'lmaganda hol ahvol so'ralishga haqli. Biz shuni gapiryapmiz, tushunyapsizmi yo'qmi? Bu ota o'zini shu holatida qolgan taqdirda ham, o'zini fikrdan qaytmagan taqdirda ham hech bo'lmasa farzandi tarafidan kelib ko'rilishlikka, farzandi bilan suhbatlashishga haqli bu inson. Biz shu narsani gapiryapmiz sizga. Yo'q, tushundim, haqli. Men uni yetkazaman. Uni yetkazaman. Men ularni o'zingizni gapingizni ma'qullamay, men kutgan edimki, tushundim. Men shu bugun boraman. Uni gapiga quloq solmasdan ham qo'lidan yetaklab kelaman. Nimaga bugun bora olmaysiz? 15. Yo'q, bugun bora olmayman. Bugun men bu yoqda. Qachon borasiz? Bugun bo'lmasa ertaga. Ertaga men 3-4 kunda boraman. Dushanba kunlari boraman. Akmal qachon borasiz? Dushanba kunlari boraman. Borasiz-a dushanba kuni. Aniq. Dushanba kun. Endi u vaziyatga qarayman. Opa, men u to'shni boraman deya olmayman. Vaziyatga qarab boraman. Harakat qilaman dushanba kuni u yoqqa borish uchun. Iloyim yo'llaringiz oq bo'lsin. Iloyim Allohim sizga insof bersin. Ilohim singlingizni baxtini yaxshi bir holatda eslagan holatda ota bilan bolani o'rtasiga yaxshilik niyatida tushishga, savobli ish qilishga ilohim shoshilishlikni Allohim yuragingizga solsin. Ko'ngliga solsin. Xudo xolasa. Mayli, rahmat sizga. Biz kutamiz va albatta yana sizlar bilan bog'lanamiz. Salomat bo'ling. Mana hozir shuncha gap so'z, shuncha tushuntirish bo'ldi. Boy Nazar aka, siz nimadir demoqchimidingiz? Boya? Boyni aytishim kerak edi, uni o'ziga. O'ziga? Menda mayli edi. Menda mat qaynatani topsa, men hech narsa deya olmasdim. Hamma narsani oldiga qo'yib qo'yib, men mana shunday kunda o'tiribman. Men umuman noroziman-da bu ishda-da hozir. Boy Nazar aka, Boy Nazar aka, sizni shu holatga solib qo'ygan illat, ichkilik illati. Menimiz uni yomonlagan. Siz o'zingiz ham endi eshiting, biz ular bilan bog'langan holatda. Men umuman o'zim ichuvchi emasman. Masalan, hozir hamma mutaxassislar sizni yoqladilar, ular bilan gaplashayotganda. Lekin sizga ham aytishimga ichimga qo'yib o'tirdim. Boy Nazar aka, sizni oppoq demadilar bular. Shunchaki ularni oldida sizni yoqladilar. Lekin sizga ham aytadigan gaplar bor. Shuning uchun men ichimni ichimga qo'yib o'tirdim. Boy Nazar aka. Qarz ikki qo'lda bo'ladi. Qarz ikki qo'lda bo'ladi. Agar siz o'zingiz aytganchalik yaxshi bo'lganingiz deydi. Mana siz o'zingizni ta'riflashingiz bo'yicha men mard qaynataman, men zo'r qaynataman, men yaxshiman deganingizchi bo'lganingiz deydi. Bunaqa g'avg'ola bo'lmasdi. Bo'lmasdi haqiqatan ham. Inson illatni ham o'zidan qidirishni bilishi va o'shani bo'yniga ola bilishi bu ham bitta tantinlik, muhimi to'g'rilashi keyin. Muhimi mana mashi xatolikka to'g'rilashdan iborat. Demak, hozir mana bular aytishyaptiki, ichganda qattiq so'kadi. Ichkilik ichilganda inson aqli zaiflashadi. Tushunyapsizmi? Mana shuning uchun uni shayton suvi deyiladi. Inson aqli zaiflashadi va unda qahr, g'azab o'ti yonadi. Siz aytgan o'sha Boy Nazardan hech narsa qolmaydi ichgan paytida. Mardlik ham, o'sha kelinni qiz sifatida yaxshi ko'rish ham, o'g'illi bir ko'zlab boqqan ota sifatidagi mehr ham hech narsa qolmaydi. Mana shunaqangi ichgan paytingizda faqat kelinni kamchiliklari, o'g'lingizni kamchiliklari, mana shunaqangi illatlar ko'rinadi va shu paytda siz so'kishni boshlaysiz, baqirishni boshlaysiz. Demak, nima qilish kerak ekan shu narsa bo'lmasligi uchun? Azgina mana shu ichishni tashlash kerak. Mani maslahatim,
zararlı işte işlegenim deyken içemem deyken gepizge mutakhasiz vraj sıfatı deyken etken bolardım onu örneğe katık için. Onu örneğe süt için o içizden o şey zaharı op çıkıp getirdi. Şimdi fakat man yakışman deyken yapam no orun. Bıçak suyakke takaladı kegin kana kadar bir iş koruladı. Bula şimdi cüdayam kahırlı, kattık, sizge nisbatan cüdayam kattık bir çara koruşuptu de. Bu çaranı oylapam koramıysan de, oğullu sizge korsatmaslık ki. Bundan kotta ceza yok de. Demek şu cezanı o masliği için, şu cezanı yumuşatış için, oğul bilen yakışı buluş için, haligi illatizi taşışız gerek. Başka illatı etmi yaptı sizge. Hmm. Onda da mı yaptı, bunda da mı yaptı, sokya da da vardı, içe de da vardı. İçkenden ki sokya bize uşa hatalığını kurdu. Oynadırken taşı olasın mı şu illatı? Bana sizge en yaş kurgen dünyadaki nimetli Allah şu sebepten tartı oldu. Ahirettikisi bundan hem ahir böyledi. Şunun için bu dünya bizge müddet için verilgen, hatalarımızı toğulaş için verilgen. Mana şu holatni ko'rib turibsiz. Mana bizdan ko'ra biz qanchalik ta'sirlanyapmiz. Lekin ota sifatida sizga juda og'ir bo'lsa kerak. Mana shu illatni tashlashlikka va'da bera olasizmi? Men o'zi hozir ham ichmayman. Mana ishim tugagandan beri og'zimga olmaganman. To'g'ri. Ishingiz bo'lsa bo'lmasa, tugasa tugamasa, bugunmi, kechami, ertami farqi yo'q umuman deyaptilar. Umuman ichmayman, u ichishdi o'zi. Kerak ham. Boshlovchiman. Kayta so'radik-ku sizdan. Yana bir insonga ehtiyoj sezyapman bularni ro'zg'orida. Ayol. Qaynonaga ehtiyoj sezyapman, sababi kelinni yaxshisini ko'rsatib, yomonni yashiradigan, hali qayin aralashmaydigan joylarga qaynonani o'zini rolini uylansangiz bo'lmaydimi? Chunki 51 yoshdalar. U kelin bu keladigan, bularni ayollarni qaynona o'rinda qabul qiladi deb o'ylaysiz. Qabul qilmasa bular chol kampir ikkalasi yashaydi. Bu mana mana shu narsa. Siz mana bular juda to'g'ri aytdingiz o'qishna sifatida. 51 yosh ekansiz. Albatta. Sizdagi siz endi xafa bo'lmang-ku, sizdagi kuyov bolani orzu qilgan ayollar qancha? Turar joyingiz tayin, kasbingiz tayin, topi tutishingiz tayin. Bir o'zingiz ekansiz yana. Hali borib boy aytganingizdek, o'g'ilni ko'ngliga qaraymanmi, qizning ko'ngliga qaraymanmi yoki kelinni ko'ngliga qaraymanmi degan ham sharoit emas. Qaytaga sizni oilangizda shunaqangi muhit yaratish mumkinki, qaytaga sizdan tarqayotgan mehrga, sizdan paydo bo'lgan narsaga farzandingiz o'zi tortilib kela boshlaydi mening nazarimda. Siz endi to'g'ri tushuning, erkak kishisiz baribir. Endi ro'zg'orda oilada yashagandan keyin bo'ladi. Xohlab-xohlamay qaynota aralashmaydigan masala bo'ladi. Xohlab-xohlamay iri faqat hal qilish kerak bo'lgan masala bo'ladi. Endi bularda o'sha o'rtada bitta qaynonaga menimcha ehtiyoj seziladi. Uylansangiz bo'lmaydimi? Men uylanishga tayyorman. Uylanmana, mana bolam kelsin uy joyini to'g'ri olsin. Men ertasi kuni uylandim, uy joy qilib ketaman. Men chunki boyna indamay o'tirdim. Boyna chaqiring, mana men uylandim dedim. Mana qarang. Boyna men indamay o'tirdim. Otasi mana Xudomiz Davlaka. Davlakani o'zini sovchilikka jo'natib o'tgan kunim shu kelishda anodan bu ishlar janjal bo'lmasdan. Siz uchun sovchilikka borib yuribdilarmi? Chunki kelinim aytibdi, uylanib qoling debdi. O'tirib nimadir gap bor-da. Men uylanishdan qochayotganim yo'q. Men faqat bolamni ro'zg'ori bo'lmagan uchun nelmay qoldim. Siz fikrimizni eshitib, keyin yaxshi bo'lib ketadi deyishyapti. Mana shu ko'rsatuvdan oldin men qisqagina bo'lsa ham suhbatlashdim-da Boynazar bilan. O'shanda ham so'radim, o'zingizdan nima o'tdi? Keyin yana qayta-qayta so'radik. Sizdan nima ayb o'tdi deb har xil qilib so'radik. Biror marta ha, mani ichadigan odatim bor. Balki o'sha ichgan vaqtimda og'ir gapirib yorgandirman, demadingiz. Og'ir gapirganman dedilar, lekin ichganman. Ichgan, ichgandagi og'ir gapirish bu mutlaq boshqa narsa. Hozir o'ylaning deyishyapti. Men ayol sifatida o'ylayapman-da. Agar shu vaqtgacha birorta hozir bizni ko'rib turganlar va yaxshi ekan palonchi bor edi, shunga yetsam, yolg'iz o'zi turar ekan, uy joyi bor ekan, shu bir beva bor edi, shunga yetsam o'ylansa bo'lar ekan. Lekin oxirgisini eshitgandan keyin ichar ekan deb qaysi ayol ichgan erkakga tekkisi keladi. Ulamolarimiz aytadilarki, jannatda ham sharob bor dedilar. Jannatdagi sharob juda ham totli dedilar. Insonga huzur baxsh qiladigan bir sharob dedilar. Faqat bu bitta shart bilan beriladi. Bu dunyoni harom bo'lgan sharobidan voz kechishing bilan beriladi dedi. Bu dunyoni sharobi tatib ko'rganlar gapirgan dedilar. U achchuq dedilar. Insonga huzur baxsh qiladigan sharob emas. Undan tashqari inson ichib olgandan keyin og'ziga har xil gap so'zlarni keltiradigan sharob.
insonni tabiatidan chiqarib yuboradigan sharob, insonni hayvoniy tabiatga o'tkazib yuboradigan sharob. Ey inson, dedilar, sen mana shu achchiq bo'lgan sharobdan bu dunyoda o'zingni tiygin, qiyomatda jannatda Alloh taolo senga shirin sharobni nasib aylaydi deb aytadilar. Shuning uchun dinimizda ummul xaboiz, hamma yomonliklarni dunyoga keltiruvchisi, hosil qiluvchisi, doyasi degan bir ifodalar bilan keltirilgan mana shu illatdan hammamizni saqlanishligimizni Alloh taolo nasib aylasin, hammamizga insof bersin. Xususan mana shu otani qarshisida turgan farzand bu dunyoda Alloh berib turgan nafasi g'animat bo'lsin. Mana shu otadan rozilik so'rab, mana shu otani to'g'ri yo'lga boshlashlikda ularni ham hissalarini qo'shligini Alloh taolo ularga ham nasib aylasin. Shu narsani aytib qo'ymoqchiman. Rahmat. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar uchun, ishtirok uchun, taklif va tavsiyalar uchun ko'rinib, bilinib turibdi. Mana shu insonni, mana shu otani taqdiriga befarq bo'lmasdan kuyib pishib jon kuydirganingiz uchun ham rahmat aytmoqchimiz. Sizlar ham doimo sog'-salomat bo'ling. Boy Nazar aka, ko'rsatuv so'ngida, fikrlar yakunida yana bir marotaba sizdan so'ramoqchiman. Boshqa fikringiz, aytadigan so'zingiz yo'qmi? Ko'rsatuvgacha bo'lgan holatingiz va ko'rsatuvdan keyingi holatingizda qandaydir bir farq bormi? O'zingizga yarasha nimadir ola oldingizmi? Qandaydir bir taskin topa oldingizmi? Marhamat. Men endi nima ham deyishim mumkin? Menga faqat farzandim, oilasi, uyi yonimda bo'lsa bo'ldi. Boshqa men hech narsani o'ylayotganim yo'q. Chunki men faqat shu niyatda yuribman. Shu niyatda yashab keldim shuncha yildan beri. Xo'p. Tasavvur qiling, siz o'g'lingiz bilan gaplashyapsiz hozir televizor orqali, televideniya orqali. O'g'lingizga gapiring. Nima demoqchisiz mana? O'g'lingizga ayting, eshitib turing. Farzandlaringizga gapiring. Marhamat, yaxshi taklifni. Uyingda joyingni saqla, o'zing bilan tinch yasha deyman. Boshqa hech qanday gap gapirmayman. Men seni mana shu uyingni joyida sen uchun qilganman. Men bu uyni joyi sotish uchun emas, narsa uchun emas, yo bir narsa uchun. Sen uchun qilganman mana shu uyni, mana shu uyda tinch yasha deyman. O'ylaymizki, tasavvur qilamiz va niyat qilamiz, mana shu fikrlarni kerakli odam, mana shu fikrlarni eshitishi kerak bo'lgan inson eshitdi. Va barcha fikrlar bildirilgan munosabatlarga yarasha xulosa chiqarish kerak bo'lgan insonlar ham xulosa chiqardi. Bizning niyatimiz ezgu. Biz masalan biror bir murojaat egasini asli tarixini bilmaymiz. Ularni eshitish kerak bo'lgan ikkinchi tomonni kimligini bilmaymiz. Lekin har doim ham niyatimiz bir xilligicha qolaveradi. Niyatimiz yaxshi. Oilalar mundarijasi faqatgina yaxshi mavzular bilan boysin. Bugungi kabi mavzular, umuman yomon mavzular, insonni dilini xira qiladigan mavzular oilalar mundarijasida umuman kuzatilmasin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.